Oh, uyda egasi keldi shekilli. Akalar, uyda egasi kelib boryapti. Malyar bo'lib berib turinglar, malyar bolalar ishlayapti deb qo'ydim. Qo'ysiz, Sejon aka, biz elektrikmiz. Bolalar ishlayapti deb qo'yibmanda, hozir kelib qoldi. Shunday malyar bo'lib, shpatelmi, bir nima ushlab berib tursangiz bo'ldi, aka. Ya, ishi ham ko'p aka, malyarga ham o'xshamaymiz, ombillar bilan qanaqa qilib. Ya, aka, pastda malyarlarni ust boshlari bor. Shunday kiyib olasiz, aka, turib turasiz. Yuring, aka. Jasur aka, hozir kelaman. U egasi so'kmaydimi aka? Aka, rosa malyarga o'xshabsiz mana. Yaxshi aka, malyar bir kishi bo'lmaydi, bilib qolmasinmi uyda egasi. Aqpachini shogirdini olamiz hozir. Turing. Aka, yuring, 2 minut ishingizni qo'yib turing, malyarlar shogirdi bo'lib berib turing. Aka, ishim qolib ketadi-da. Aka, 2 minut, uyda egasi kelyapti-da. Aka, yuring, 2 minut turib tursangiz bo'ldi, aka, yuring. Bo'ldi, xo'p, bo'laman. Hormanglar. Salomat oling aka, keling aka. Tushunmadim, usta. Katorga gaplashganmiz. Qani Losefinglar? Losev? Ha, Losef, lampa. Tushunasizlarmi? Aka, o'zi akfachiman men. Prorab aytuvdi, malyari shogird bo'lib bering dedi, shunga tushgan edim. Aslida malyari bu akamiz. E, bu yoq qiziq bo'ldi-yu. Bu akfachi ekan, usta. Qani sizni shogirdlaringiz? Qani lampalar qani? Qani biz so'ragan качество? Aka, qaysi, qanaqa sifatlar so'rayapsiz, jon aka? To'g'risi aka, men ham malyar emasman, elektrik. Prorab iltimos qilib, shu malyarni o'rnida turib turing aka, uyda egasi kelyapti deyapti. Men malyarni o'rnida turgan odamman. E, rosa qiziq bo'ldi-yu. Bu yoq akfachi ekan, siz elektrik ekansiz. Malyar qani? Qani yuringlarchi, prorabni yoniga chiqamiz. E, sen qanaqa prorabsan? Qani malyarlar? Bu kishi akfachi ekan. Bu yoq elektrik ekan. Malyarlarni o'rniga qo'yib qo'yibsan. Kimga ishonib topshirdik bu joyni? Aka, o'zi to'g'risi men ham prorab emasman, prorabni oshnasiman. Oshnam iltimos qilgani uchun borib tur, bugun uyda egasi kelib qolishi mumkin degani uchun keluvdim. E, nima bo'lyapti senlarga? Shuncha joyda mana kimga ishonib topshirganmiz? Bu kishi elektrik, akfachi, malyar qani? Ha, sen ham prorab emas ekansan. Xudoga shukur deyish, omadlaring bor ekan. Men ham uyda egasi emasman, sho'piriman.